Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Biz roppa rosa 2 yil avval qilib ketgan mana bu xonadonimizni ko'rishinglar mumkin. Haqiqatda o'tayam go'zal holatda ishlarimiz bo'lgan, mana, akalar. Ha, bu yerda ichkari shapka, ko'cha shapka hamda darvozaxonalarimiz ham tunuka fon qilib berilgan. Ha, sifati ham mana shunday o'zgarmagan holatda, go'zal holatda turibdi. Xo'p. Xonadonimizda ichkari shapkalarimiz полностью pianino holatda bo'lgan. Darvozaxonalari ham bo'lgan. Ko'cha shapka, ko'cha devorlari ham полностью tunuka fon qilib berilgan. Ko'ringlar, agar sizlarga ham ma'qul kelsa, Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Quyida raqamlarimizda Telegram, WhatsApplarimiz mavjud. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol, Xudo xohlasa, aloqaga chiqsak bo'ladi. Hammalaringga rahmat. Layk bosib, bu videoni uyga tunuka fon qilmoqchilarga jo'natib qo'yasizlar. Ko'cha tomonlarimiz ham, mana, o'zinglar ko'ryapsizlar. Ana shunday qanday qilingan bo'lsa, shunday holatda, Xudo xohlasa, turibdi. Haqiqatda uy o'tayam proyekt go'zal bo'lgan, uyda dizayni ham zo'r bo'lgan. Hamma tomonlama go'zal holatda bo'lgan. Layk bosib, uyga tunuka fon qilmoqchilarga bu videolarni jo'natib qo'yish esdan chiqmadi. Assalomu alaykum.